Hammaga salom do'stlar, yana men Davronov Pro Free Fire profilaktik bo'laman. Do'stlar, bugun akam bilan Kamilovga o'ynab sizlarga qanday qilib Free Fire o'ynashimni ko'rsatib beraman. Do'stlar, ko'rib turganlaringizdek, Head there. akamni yutdim. Akamni yutdim. Ko'rib turibsizlar. Men 1, akam 0 hozircha. Do'stlar, Kamilovga zo'r bo'ladi. Kamilovga yaxshi ko'raman men ham, do'stlar. Xo'p, do'stlar, bu akam ham dahshat o'ynaydi, lekin Free Fire profilaktika biza. Do'stlar, xo'p. Baribir kelasiz. Qayerda qochar edingiz? Tur, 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 tur. Qoch, qoch. Voy, do'stlar, ko'rib turibsizlar. Kaminovkada man uncha nima qilolmadim, qilolmay qoldim. O'sha akam qo'yilib turgan ekanlar. Turib qoluvdi, otib tashladilar. Mayli, do'stlar. Xafa bo'lish yo'q. Ko'ngilni cho'ktirmaymiz. Yana davom etamiz, do'stlar. Akam Free Fire profilaktika bo'lganligi uchun yutqazishim ham mumkin. Ammo yutishim ham mumkin, do'stlar. Ehtimollar nazariyasidan tashqarida. Xo'p. Do'stlar, ko'rib turibsizlar. Akam yo'q. Qayerdalar? Qayerdalar? Ko'proq do'stlar, o'zlaringni anavi o'ynash qobiliyatlaringni ko'paytiringlar. Agar shunaqa qilsanglar yaxshi bo'ladi, do'stlar. Kaminovga o'ynab turish kerak. Kaminovga o'ynab turinglar, do'stlar. Do'stlar, akam qilmoqchi, lekin yo'l qo'ymadik. Hozir Kaminovga akamni ancha yutib boryapmiz. Do'stlar, botga 100 ming pul kelgan, do'stlar. Bor kuchim bilan o'ynayapman, 100 ming yutqazishga niyatim yo'q. Lekin boru do'stlar, akamga yutqizsam borki, 100 mingdan 200 ming ketyapti mendan. Do'stlar, yana Free Fire'dagi bir ikki o'tgan akkauntimcha do'stlar bilan. Do'stlar, shuning uchun yutqazmasdan o'ynayapman, o'ynashga harakat qilyapman. Men o'zi akamdan hali o'tmagandim. Bor kuchim bilan o'ynayapman, ammo brat, astaroq. Ketdilar, do'stlar, akam ham dahshat o'ynaydi. Partiya o'ynaydi akam, lekin qilib biz endi bir o'ynab o'zimizni akkauntlarimizni oshirib, o'zimizni qanday ko'rishga ahd qildik, do'stlar. Xo'p. Yo'q, yo'q, yo'q. Voy, dala, do'stlar, ko'rib turganlaringni do'stlar, ikkila bitta narsa, kanalimizdan 90% odam obuna bo'lmasdan tomosha qilar ekan. Shu sonni kelinglar 1% yoki 0% ga tushirib qo'yamiz, do'stlar. Like va podpiskani bosib qo'yinglar. Qani unday bo'lsa biz davom etamiz, do'stlar. Buning uchun bizga hozir akam shu qurolni tanladilar. Yaxshi. Vau! Voy, vau! Do'stlar! Ko'rib turganlaringni bunaqasi hali bo'lmagan, ko'rmagandim. Do'stlar, axir men qochuvdim-ku. Voy! Do'stlar, ko'rib turganlaringni uchib ketadi. Voy, dana, do'stlar, 200 ming, 100 ming pulim ketdi-ya, dana, do'stlar. Mana akam o'zlari. Do'stlar, og'zimni yutdim. Men 2010-yil. Davay bossak, ba'zan gaz beramiz. Do'stlar, agar mana shu videomizga 100 ta like yig'ib beradigan bo'lsanglar, do'stlar, Biz sizlarga yana video chiqaramiz. Bu safargi o'yinimiz Kaminovka. 500 ming tikib o'ynaymiz, do'stlar. Kim yutishi, kim yutqazishini o'zlari aniqlaysizlar. Do'stlar, xayr. Davronuz kanaliga obuna bo'lib qo'yinglar.